Labbay Allohim, labbay, chaqirsang deyman labbay, borguncha aytay labbay, hajga borgim keladi. Shaytonga tosh otsaydim, gunohlarim to'ksaydim, Madinada qolsaydim, hajga borgim keladi. Armon bo'lib qolmasdan, rizqim tugab qolmasdan, kuchim ketib qolmasdan, hajga borgim keladi. Otamni hoji qilib, onamni hoji qilib, ularga xizmat qilib, hajga borgim keladi. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك. Zo'r, mashallah. Xush keldingiz, ahlan va sahlan. Hayyakum Alloh. Xush keldingiz. Kechalar uyqu yo'q. Alloh rozi bo'lsin. Ayol keladi. Jannatiy hoji onalarim. Alloh rozi bo'lsin hammanglardan. Bergan pulinglarga rozimisizlar? Ketdik endi.